San ham mebelchi bo'lib yovib ketding, a? Ey, gapirma, o'rtoq. Kecha sinfdoshimiz to'yi bo'ldi, bormading. Bolalarga ham qo'shilmay qo'yding. Endi, o'rtoq, oldin заказ larim kam edi. Услуга da qildirardim. Hozir заказ boshimdan oshyapti. Услуга ham faqat men uchun ishlamaydi. Заказ laring ko'paygan, bitta stanok olib sex qilib qo'ya qolmaysanmi? Stanok olishga Xitoyga borish kerak. Menga vaqt qayerda hozir unga? Xitoyga borishing shart emas, stanok uz bor-u. Stanok uz? 8 yildan beri o'z mijozlariga ishonchli xizmat ko'rsatib kelayotgan Stanok Uz kompaniyasi mebel sohasiga oid barcha stanoklarni aynan ishlab chiqaruvchi korxonalar uchun taqdim qiladi. Hozirgi kunda Stanok Uz showroomida siz распил, кромка, ровер, freza va o'zingizni ishlab chiqarishingiz uchun kerak bo'ladigan barcha stanoklarni ko'rib, to'liq ma'lumotga ega bo'lib, xarid qilishingiz mumkin. Uskunalarni xarid qilganingizdan keyin Toshkent bo'ylab bir kun ichida, viloyat bo'ylab bir hafta ichida yetkazib, o'rnatib, ishga tushirib berishadi. Stanok Uz qilingan ishga kafolat berishdan tashqari, to'liq texnik xizmatni ham ko'rsatadi. Agar sizga stanok kerak bo'lsa yokida xizmatlarimiz sizni qiziqtirgan bo'lsa, quyidagi raqamlarga aloqaga chiqib, batafsil to'liq ma'lumot olishingiz mumkin va bundan tashqari o'zingizni nomeringizni qoldirsangiz, o'ziga ham sizga aloqaga chiqishadi. Charchamanglar.